Mahmud Murodov 11 mayda USADA, ya'ni dopingga qarshi kurashish agentligiga topshirgan namunalarining natijasini 7 yul kuni o'z Instagram sahifasiga joylagandi va unda USADA har doimgidek toza deya suratni izohlagan. Bugun 12 iyul sanasida Murodov yana USADA uchun analizlar topshirmoqda. Bu haqida u o'z Instagram sahifasida xabar beradi. Axborot uchun USADA UFC jangchilarini ogohlantirishlarsiz istalgan vaqtda va joyda tekshirish huquqiga ega. Bu, hamyurtimizning 2 oy ichida 2 marta doping uchun namunalar topshirishidir. Unga mazkur doping tekshiruvidan muvaffaqiyatli o'tib, 22 iyul kuni London shahrida o'tkaziladigan UFC Fight Night turnirida omad tilab qolamiz. Uning raqibi Brian Barberena'ning Murodov haqidagi fikrlarini ekrandagi video orqali tomosha qilishingiz mumkin.